Farzni o'qib bo'lgandan keyin salom berish bilan darhol turib, turgan joyida sunnatni o'qib olish mumkin emas, yaxshi emas. Rivoyatlarda kelgan, bir kishi rivoyat qilib aytadilarki, man xalifa Muaviyani vaqtlarida xalifa o'zi namoz o'qiydigan joyga kirib qolib, birga namoz o'qidikda, farzdan keyin salom berish bilan turib namoz o'qidim, u odam buni qilma, to'g'ri bo'lmaydi bu dedilar deb aytgan. Shu rivoyatni bizi mazhabimizda olgan. Olinganligi o'sha farzni o'qib salom bergandan keyin bir muddat o'tsin. Bir muddatni bizi ulamolarimiz shu astag'firullohni 3 marta, Allohumma anta salom va minkas salomni aytishdan belgilashgan. Yoki turib boshqa yoqqa o'tib o'qisin. Aynan farz o'qigan joyida shu oyog'ini jidirmay turib, o'rnidan turib o'qish shart emas. Shuning uchun ba'zi birlar yonidagi odamni almashib oladi. O'sha amalga qarab ham sajdagoh ko'payadi, sajda qilgan yeri ko'payadi.